Yo, bo'lyapti sizlar xush kelibsizlar. Xullas, biza bugungi videorolikimizda yana shu 3-qishloqda video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Qanunda videomizni boshlaymiz. Boshlagan bo'ldik. Xo'sh, ertalabdan turib oldik. Salom va salom jitel. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Ishqilib bo'lyapsiz. Soatim уже anaqa bo'lib qoldi. Turmadingmi o'zing? O'zing tursang o'lasanmi, jinimsan? Faqat meni ayblayverasan. Ha, bo'ldi, ya yig'lama, o'zi yig'lasang mana shu. Xo'sh, что-то qo'shnim kelganmi deyman, что-то salom janoblar. Salom janob qo'shni. Va alaykum salom, yaxshimisan? Yo'q. Yaxshimisan? Ha, yaxshi, yaxshi. Ha, mayli, charchamayli. Xo'sh, yaxshi. Bolalar tanishib olinglar. Bu mani Jigulim, bu Nivam. Короче, ikkita moshin bu mani o'zimni. O'rtog'im Yigitalik. Xo'sh, masalan, salonni ko'rsatsam, уже oddiy salon, ja uncha zo'r emas. Ну, нормальный mashina. Ko'rib turibsizlar, tezi. Xo'sh, mayli, unda biz janob merning oldiga borib qo'yamiz hozir. Qiziq, millioner kelayotgan edi va salom janob mer va salom millioner. Va alaykum salom. Va alaykum. Yaxshimisan? Millioner kelib oldingmi? Ha. Janob mer bilan tanishishmi? Yo'q, hali yurib turaver. Ha, mayli. Xo'sh. Bolalar, o Gelik, merda BMW va ukasi millionerda Gelik. Va bu yerda bolalar ish uchun olsak bo'ladi bularni ham bir mumkin. Kamaz и traktor. Buni traktorda man ko'p ishlataman, chunki fermada emas, endi qoziladigan joylar bor, o'sha joylarga ko'pincha man haydab boraman. Man yaxshi haydayman traktorni. Qishloq bo'yicha umuman olganda mashina man yaxshi haydayman va shu uchun ham ko'pincha man haydayman. Ну, man yo'qligimda Jitel haydaydi. Да, o'sha o'rtog'im Jitel. Xo'sh, bu yerda xo'sh, biza uyga boramiz va hozir Jitelni avtomatga qo'ndirib qo'yaylik. Qo'ylarga qaragan Jitel qo'ylarga, mollarga qaraganmisan? Ha, ertalab qarab qo'ygandim. Sen uxlayotibsan. Ha, bu просто man mashinani haydab kelay, sen uyga borasan, to'g'rimi? Ha. Xo'sh, yaxshi. Unda biz sekin mashinamizga minamiz, lekin shu kapotda nima bor ekan? Hech narsa yo'q albatta. Xo'sh, mayli. Sekin chuq $100 100. O'chiramiz. Xo'sh. Hamma. Jitellar shunaqa mashinasi ekanmi? Jitel. Ha, nima deysan? Ha, mashinamni olay qo'yaymi? U вообще zo'r turibdi-da. Tegish ham mumkin bolalar uyni. Ha, olib qo'ylarni. Kalit o'zingda-ku. Ha, kalit o'zingda. Xo'sh, unda bunday qilamiz. Bolalar, to'rtta kalit. Qayerda ko'rgansizlar to'rtta kalit olib yurgan odamni? Birinchisi men bilaman. Ko'rib turibsizlar, Nivasi ham вообще четкий. Так, posti, tepasi, ну, законе. To'g'risi, ko'pincha o'zim ham haydab turaman. Mana kapotnik. Bagaj вообще baland bu. Xo'sh, mayli, endi sekin o'tirib olamiz. Shundoq. Житель ga bildirmay haydab kelamizmi? Nima deysizlar? Ну, keyin o'zi bitta joyga borib kelaman. Короче, u yoqqa Jiguli bilan borish xato narsa. Jigulini yo'lda buzilishi, bunaqa narsalari. Xo'sh, tushib, sekin mashinani qo'yaveramiz. Bo'ldi, четкий turibdi. Xudo xohlasa, bo'ldi, 01 ham olib kelish niyatim bor, короче. O'shanga yarasha qilib pul yig'ibman, pullarim jonim yerda. Keltirib qo'ydim mashinangni va soat hali erta. Fermalarga keyin qarab boraman. Bugun dam olish kuni mana. Ey, ha. Bular kompyuter yana 23 mingga. Mayli, yeyishaveran narsa olib yeyaver. O'zing uyingdagidek his qilaver. Unda bo'laman. Kechgacha kechda o'rmonga borib kelamiz. O'sha yerda bir kishi kelishi kerak adashmasam. Kelsa. Lekin to'lig'ini bilmayman. Keladimi, kelmaydimi? Xo'sh, mayli bo'ldi. Undan kompyuter o'tar. Yaxshi. Unda kechga ko'rishamiz. Yo, yana bir bor salom. Bolalar уже kech tushib qoldi. Xo'sh, житель, man unda o'sha yoqqa bir borib kelaychi. Ehtiyot bo'l. Ha, hozir. Shu yerda факел bor edi. Shkaf ochil. Ochil. Nima shkafni qattiq olib qo'yasan? Xo'sh, 10 ta факел, yaxshi. Shuni bunday qilib qo'limizga olib, birovni borib olgach, keyin olaveramiz. Ko'ryapsizlarmi hozir? Cho'chi. Yo, житель, yaxshi masala. Ha, yaxshi. Житель, o'sha narsa rostmi, rostdan keladimi? Anig'ini bilmayman, lekin kelishi mumkin. Yana qarab ko'r, yana bilmadim. Ha, mayli. Житель, yaxshimisizlar? Xo'sh, tekka o'rmonni aylanib kelamiz. Cho'tdan bari qurolni qo'limizga olib olganimiz yaxshi. Xo'sh, hech kim yo'q. Tak, g'or faqat. Ozmuncha o'tirib turaylikchi. Yorug'lik o'chirib turamiz. Baribir hech kim yemaydi manimcha. Yaxshisi ketdim. Nima qilaman? Уже sovuq ham tushyapti. Ё-моё, nima bo'ldi? Kapotlar yopilib ketdi. Ну, bolalar, charchamanglar. Ay, kutmadingmi? Ey, yo'q, sovuqqa balo bo'lma. Kirmaysizlarmi uylaringizga? Ay, tunni shu yerda o'tkazamiz, yaxshi. Xo'sh. Sekin uyga kiraman. Житель, men keldim. Keldingmi? Ha, keldim. Ha, nima bo'ldi? Kelmadim. Kelmaydi. Xo'sh, факел ni shu yerga bittasini qo'yib qo'yaman. Так, что mana shkafga solib qo'yamiz. Xo'sh, endi joyimizga yotib uxlayveraman, житель, uxlamaysan. A, uxlayman o'zi, mana kompyuter, mashina, mina bo'ldi, yaqinroq baribir shu yerdaman keyin. Ha, o'zing bilasan, bitta fermalarga ham qarash kerak, lekin ketmasinga. Xo'sh, ertaga bir gap bo'lar, unda bolalar xayr bo'lsin. Hammanglar yana bir bora bolalar, yaxshimisizlar? Xo'sh, bolalar, короче, bolalar, videoni shu yerda tugatavray, yaxshisi, video cho'zilib ketib qolyapti. Keyingi videoda огородga qarab, xullas, o'rtog'im Nivasi bilan aylanamiz. Hozircha hammanglarga xayr deb qolaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, xayr.